Yangiobod tumani Jizzax viloyatining eng olis va chekka hududida joylashgan. 30 mingdan oshiq aholi istiqomat qilib kelayotgan tuman aholisining asosiy daromad manbai yaqin yillarga qadar chorvachilik va dehqonchilikdan iborat bo'lgan bo'lsa, keyingi yillarda davlatimiz rahbarining bevosita tashabbusi bilan aholini kambag'allikdan chiqarish borasida amalga oshirilayotgan islohotlar samarasida mazkur go'shada ham tadbirkorlik va ishlab chiqarish sohalari rivojlanmoqda. Misol uchun mamlakatimizda aholi turmush darajasini yaxshilash, tadbirkorlikni rivojlantirish orqali yangi ish o'rinlarini yaratishga qaratilgan ijtimoiy-iqtisodiy islohotlar doirasida Yangiobod tumanida bir nechta sanoat korxonasi faoliyatining yo'lga qo'yilgani fikrimizni tasdiqlaydi. Siz ko'rib turgan mas'uliyati cheklangan jamiyat shaklidagi mana bu korxonaning ish boshlaganiga esa 4 yil bo'ldi. Salkam 2 milliard mablag' evaziga ishga tushirilgan ushbu korxonada hozirda 80 nafar xotin-qiz ish bilan band. Men Yangiobod tumanida yashayman. Do'stlik mahallasida. Bu yerda 3 yildan beri ishlayman. O'zimga ishim yoqadi, oilamga foydasi tegyapti. Prezidentimizga ham rahmat, shu ishlarni bizga ish bilan bizni ta'minlagani uchun. Sharoitlarimiz yaxshi. 12 dan 1gacha tushligimiz bor, dam olamiz. Transport bilan ta'minlagan. Qulayliklarimiz yaxshi, mashinkalarimiz bari zamonaviy. Sharoitlarimiz yaxshi. O'zimga yoqadi masalan, mashinkam ham. İşimizga yaxshida. Ayollar kiyimi, bolalar kiyimi, futbolkalar, maykalar tikamiz. Oyligim o'zimni qoniqtiradi. Oilada budjetga yaxshi, hamma xursand, hamma xohishi bilan ishlaydi. Norma beriladi, normamizni ishlab chiqaramiz. Hamma normasi bor. O'sha normamizni bajarib chiqib ketamiz. Bugungi kunda tikuv fabrikasida 20 turdan ziyod erkaklar, ayollar va bolalar kiyim-kechaklari ishlab chiqarilmoqda. Ahamiyatlisi shundaki, mahalliy xotin-qizlar tomonidan ishlab chiqarilayotgan bu kabi mahsulotlar to'liq eksportga yo'naltirilgan. Hozirgi kunda biz ishlab chiqarish korxonamizda 80 dan oshiq ayol qizlarimiz ishlashadi. Shulardan 4 nafar nogironligi bor qizlarimiz bor. 20 dan oshiq ayollar daftarida turadigan ayollarimiz ish bilan ta'minlanganlar. Yiliga 2 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqaramiz. Mahsulotlarimiz to'liq Rossiya davlatiga eksport qilinadi. Mahalliy xomashyodan eksportbop mahsulotlar ishlab chiqaryapmiz. Kelgusida korxonamizni kengaytirish rejalarimiz bor. Ishchi o'rinlar sonini ko'paytirish, texnik mashinkalar sonini ko'paytirish niyatlarimiz bor. Yanada ko'proq ishchi qabul qilishga harakat qilyapmiz hozirda. Buning uchun mamlakatimizda sharoitlar yaratilgan. Tumanda aholini kambag'allikdan chiqarish maqsadida tomorqadan samarali foydalanishga asosiy omil sifatida qaralgan. Shu bois bu yerda har bir qarich yerdan unumli foydalanib, uni mo'maygina daromad manbaiga aylantirgan yurtdoshlarimiz soni ko'pchilikni tashkil etadi. Namingon qishlog'ida yashovchi Sherzod Esergapov shulardan biri. 2002 yildan limonchiligini shug'ullanishga boshlaganmiz. Mana shundan beri 23 yil bo'ldi. Yaxshi serhosil, o'zimiz sharoitga moslashgan limonlar. Ancha-muncha sovuqqa ham chidamli. Isitmaymiz, mana chuqurda issiq bilan bo'ladi. Bu parniga mana 1 so'ti, yana 2 so'ti yog'dan kovlab yangi parnik qildik. Avval 2 tonna limon oldim. 30 mingdan topshirdik. Issiqxonadan 100 milliongacha daromad qilamiz limon so'ti. Bundan tashqari yana agratimiz katta, kartoshka ekamiz. Boshqa ekinlar hammasi o'zimizdan chiqadi, sotamiz ortiqchasini. Yaxshi limonni foydasi zo'r. Bu yilgi yilim yomon emas. Mana shu katta 20 yashar limonlarim 250 300 kilogacha hosil beradi. Gullayapti hozir yana. Yana ichidan bitta klyonka tortaman. Ular ham ko'klamga tayyor bo'ladi, xudo xolasa. Hosil ha. Mana keyingi gullarda mana kichkinaroq tayyor bo'laveradi. Limon uzilmaydi-da. Hosil uzilmay turaveradi shoxida. 7 tutib limon bor hozir 1 soatda. Shu 2 tonna limon olaman-da. Bu men degan 2 tonna limon beradi. Suvni yaxshi ko'radi, tagi 70% nam bo'lib turishi kerak, suvni yaxshi ko'radi. Hosilni o'zimizni bozorga olib chiqamiz. O'zimizni bozorga olib chiqamiz, mijozlar o'zi o'rganib olgan. Kutib turadi kerak o'zi. O'rganimizcha. Biz sotib olamiz, keyin boshqa limonlarni olishni boshlaydi. Bo'lmasam qarab turadi o'zimiz mijozlar. Uydan kelib olib ketadi. Boshqa ish ham qilaman. Endi asosiy ishim bu lekin issiqxona. Issiqxonalar ko'paytirib boryapman. Endi yana pomidor bodringga qilmoqchiman yana yonidan. Hozir yana ko'rasiz narigi katta parnigimda.
uni endi ko'chatchilikka moslaganman. Yonidan yana bodring, pomidor shularga mo'ljallab qilaman. Hozirroq harakat kerak, ishlash kerak, mehnat qilish kerak. Mehnat orqasidan kam bo'lmayapmiz, to'ylar qilyapmiz. Studentimiz bor, o'qityapti. Bu yil hammasi ko'kargan. Xudo xolasa ko'klamdan sotuvga olaram. Kichkina parnigimda 1000 ta, 500 ta har yili ko'chat sotardim-da. Ko'chatdan ham sotib, yaxshi o'zim olib borib ekib berib, parniklarga yaxshi foydasi. O'zimizni qishloqqa 30 ta parnik bo'lgan. Ko'chatlarni o'zim yetkazib, ekib, ular ham o'zi hosilga kirib hammasi. Yana boshqa qishloqlarga ham hammasiga o'zim ko'chatni ta'minlayman, ekib beraman. Yaxshi ko'chat yana kerak bo'lsa, buni bu yil 2000 ta tayyor hozir ko'chat. Oladigan mijozlar bo'lsa, ekib beraveramiz o'zimiz. Xonadonimizda parrandachilik bilan shug'ullanamiz. Hozirgi paytda mana 100 ta tovuqimiz bor. 300 ta edi, 200 tasini sotib, shuni pulga hozir yangi jo'jalar olib kelmoqchimiz. 80-90% tuxum beradi. Tovuqlarimizni shu zoti qora shahzoda shu tuxumga moslashtirilgan sermahsul. Tovuq boqish bilan 2 yildan beri shug'ullanib kelamiz. Tuxumlarni shu o'zimizning shu bozorlarga olib chiqib sotiladi, do'konlarga. Kunlik daromadimiz 100 ming, 150 ming tashkil qiladi. Oyiga 4,5-5 million bo'ladi. Joyimiz keng. Kelajakda Xudo xolasa kengaytirib, parrandachilikni yanada rivojlantirmoqchimiz. Kelajakda 2000 ta tovuq tomorqamizda ko'chat yetishtirish bilan ham shug'ullanamiz. Sasna ko'chatlarimiz bor mana. O'zimiz urug'idan ekib, mana bu 3 yashar bo'ldi, bu 3 yillik. 1300 tut mana sasna ko'chatlarimiz bor. Voyaga yetkazib daromad ko'rish maqsadimiz. Bozorda ton narxi 25 ming so'm turadi. Endi mana Xudo xolasa bahor oyi kuzida sotiladi, bahor oylarida. Bu ko'chatchilik orqasidan har yili 10-15 million daromad ko'ramiz. Iqlim sharoitimizga mana moslashgan, chidab, mana kattaryapti. Suvsizlikka chidamli, yaxshi daromad bu. Ishimiz yaxshi. 4 ta ish o'rni yaratganmiz. Davlat tomonidan kredit ajratilgan, 40 million kredit olganmiz. Ish boshlanishida kreditlarimizni vaqtida yopyapmiz. Alumin eshik va derazalarga talab yaxshi, shu hisobidan yaxshi ishimiz Xudo xolasa kengaytiramiz nasib bo'lsa. Asosan tumanimiz, qo'shni tumanlar bor. Zomin tumani, Xovos tumanigacha mahsulotimizni olib chiqamiz. Buyurtma asosida ishlaymiz. 1 oy muddatida biz shunda 80 ta eshik, 80 ta derazani bemalol yetkazib bera olamiz.
1,5 yil bo'ldi boshlaganimizga. Bir o'zim boshlaganimda sherik bo'lmagan. Endi hozir shogirdlar 4 nafar shogird bor. Hozir yaxshi, bemalol ish yuritish oson. Zo'r sharoitlar yaratilyapti. Hozirgi kunda kreditlar xohlaganingizda imtiyozli kreditlar berilyapti. Faqat ishlash kerak shu. Shu tadbirkorlik qilaman deydigan menga o'xshagan yoshlarga, insonlarga bu tadbirkorlik juda oson. Juda ko'p sharoitlar yaratilgan, o'z qiyinchiligi yo'q tadbirkorlikda. Ishlab chiqaradigan mahsulotlarimiz sifatiga kafolat beriladi. Sababi biz oladigan materiallarimiz sertifikatiga ega materiallar. Mijozlarni ishonchini yo'qotmaslik kerak. Masalan, bir marta kirgan joyingizga yana qaytib kirasizda. Kelgusi yilga Xudo xohlasa seximizni kengaytiramiz, kattartiramiz, ish kuchini bir barobarga ko'paytiramiz. Endi xalq manfaati yo'lida amalga oshirilayotgan ishlarni raqamlarda ko'rib chiqsak, ma'lumotlarga qaraganda, joriy yil Yangiobod tumanida jami 4425 ta ish o'rinlarini yaratish belgilab olingan. Shundan 574 tasi investitsiya loyihalari hisobiga va 2183 tasi tadbirkorlikka jalb qilish orqali erishish ko'zda tutilgan. Shuningdek, 647 tasi doimiy, 924 nafari qishloq xo'jaligi va 97 nafari qurilish sohasida amalga oshirish rejalashtirilgan. Ushbu jarayonda 2024-yil 23-sentyabrdagi kambag'allikni qisqartirish va aholi turmush farovonligini oshirish borasidagi chora-tadbirlarni yangi bosqichga olib chiqish to'g'risidagi farmoni va shu yilning 11-sentyabr kuni Prezident rahbarligida mahallalarda kambag'allikni qisqartirish, kambag'al oilalar bilan ishlash tizimini yangi bosqichga olib chiqishga bag'ishlab o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida belgilab berilgan ustuvor vazifalar va unda qabul qilingan manzilli dasturlar muhim ahamiyat kasb etmoqda. Muhtaram yurtboshimizni chiqargan qarorlari, farmonlariga asosan Yangiobod tumanida kambag'allikni qisqartirish va ularni tadbirkorlikka jalb etish maqsadida ko'plab amaliy ishlar olib borilyapti. Tumanimizda kambag'allik darajasi yilni boshida 11.7% tashkil qilgan bo'lsa, hozirda esa 8% ga tushirildi. Bunga muhtaram yurtboshimiz tomonidan belgilab berilgan imtiyozlar va tuman viloyat rahbarlari tomonidan xalqqa ko'rsatilgan xizmatlar natijasida erishildi. Bizda 87 ta kambag'al bo'lib, hozir ularga 22 ta tumandagi korxona, tashkilot, viloyat rahbarlari biriktirilgan. Har bitta kambag'alni tuman uylariga, yashash manziliga borgan holda ularga individual reja tuzib chiqilyapti. Ya'ni birinchi masala bu kambag'allikni daromadli mehnat bilan ta'minlab kambag'allikdan chiqarish, ya'ni davlat idoralari, ishlab chiqarish korxonalari, tekstil fabrikalarimiz shularga ishga joylashtirib daromadni oshiryaptilar. Birinchi masalasi. Ikkinchisi ularga imtiyozli kredit berish. Ya'ni chorvachilik, baliqchilik, asalarichilik, bozorchilikni rivojlantirish maqsadida ularga hokim yordamchilari tomonidan imtiyozli kreditlar berilyapti. Bizning tumanimizda 87 ta kambag'aldan hozirda deyarli 30-35% kambag'allikdan chiqarildi. Ularga daromadini oshirish maqsadida kredit, imtiyozli kreditlar, yerlar berildi va kambag'allikdan chiqarildi. Joriy yil davomida tumanda 217 nafar fuqaroga 1,890 million so'm kredit ajratildi va bu kredit natijasida 315 nafar fuqaro, ishsiz fuqarolar ish bilan band bo'ldi. Ularni daromadini O'ylandik baliq boqishga bo'ladimi yo'qmi deb, lekin qilsa bo'lar ekan. Oddiy suv, hovuz bilan qishloq sharoitida ham qilsa bo'lar ekan. Tog'li yoki kanali bor suvli joylar bo'lishi shart emas ekan. Mana shunday qishloq sharoitida qildik. Bu yerda asosan 3 xil baliqlarimiz bor. Palsalot, sazan, belamur. Shu uchalasini yetishtirib, xalqqa yetkazib beryapmiz. 1 tonna oshiq baliq tashlangan. Shu hovuzimizning ichida 1 tonna oshiq baliq bor. O'z hisobimizdan, xo'jayinim o'zini mablag'idan olib kelib, oldin kichik hajmdan 500 kilodan boshladik. Hozirda 1 tonna, 1,5 tonna olib kelyapmiz.
Bir yil davomida sentyabr oyidan mart oyigacha olib kelib, baliq yetkazib berish bilan shug'ullanyapmiz. Sentyabr oyining boshida baliq sotishga ruxsat berildi, o'shandan boshladik. Sentyabr boshidan beri yetkazib beryapmiz. Xo'jayinim o'zi o'ylab topdi, kislorod berish uchun nasos tashlab, o'zini suvini o'ziga oborot qilib, har 2 kunda suvni almashtirib turibmiz. O'ziga yarasha qiyinchiligi bor, lekin yaxshi. Ko'rib o'zimiz zavq olamiz. Daromadi bo'ladi. Bir kunda 1 millionlar qolyapti. O'zini xarajatlardan tashqari sof foydasi 1 millionga yaqin qolyapti. Bu tumanda boshqa baliq sotish kam bo'lganligi uchun o'zimizga buyurtmasi ko'proq. Hozirda 3 kishi ish bilan band. Men xo'jayinim bilan yetkazib berishga chiqaman. Uyda qaynatam baliq suviga, boshqasiga qarab turadi. Kislorod bilan ta'minlanishiga, oziq-ovqatini berib, suvini almashtirib turadi. Ro'zg'orga qo'shimcha daromad. Men o'zim boshqa joyda ham ishlayman. Bu yana ikkinchi soha bo'ldi. Xo'jamushkent mahallasidagilar ham ulardan aslo qolishmaydi. Ayniqsa bahor va yoz oylarida ularning qo'liga tegmaydi. Sababi ular uy sharoitida qurt tayyorlab, Xo'jamushkent ziyoratgohiga kelgan ziyoratchi mehmonlarni tabiiy qurtlar bilan ta'minlaydi. Ma'lum bo'lishicha, mazkur mahallada qurt tayyorlash va sotish bilan shug'ullanadigan 31 ta oila bor. Bizda chorshanba kuni bozor bo'ladi. 100 kilo chakka olib kelib, qurut tayyorlaymiz. Bir haftaning ichida bemalol 50 kilo, 60 kilo qurutimiz ketadi. Kelgan ziyoratchilar qurutimizdan nolimaydi, Xudoga shukr. Chet ellardan keladi, har xil viloyatlardan keladi. Chiroyli qurutlarimiz ketadi, Xudoga shukr. Masalan, mana Erganali, Feruz, O'yli mahallalaridan taksilar keladi, olib kelib tashab ketadi, o'zimiz sotib olib qurut tayyorlaymiz chakkalardan. Endi meniki kamroq, endi bularniki ko'proq. Bir oyda 5 million, 6 million daromad qilamiz. Bu ham Xudoga shukr oilamizga yordam. Mart oyidan boshlasak, sentyabr, oktyabrgacha Xudoga shukr shu ziyoratgohda kelgan odamlarga qurut sotib turamiz. Muxtasar aytganda, bu kabi amaliy sa'y-harakatlar aholining daromad manbalarini ko'paytirib, turmush darajasining oshishiga turtki berishi shubhasiz.